Meni hinddan nimam kam dedimda, mana shunaqa шестерёнка ni olib turib yasab olishga qaror qildik. Bu sinib qolgan ekan, nimaniki ekanligini bilmayman, to'g'risini aytsam. Buni ulab berish kerak ekan. Bo'pti, брат im, dedim. Xullas, pokistonliklarni stilida buni ulaymiz. Stanokka qo'yib turib to'g'irlaymiz sekingina. Bolg'aga e'tibor bermaymiz. Bolg'ani topib olganman. Zubiladanmi, bir balodanmi yasashgan. Xullas, buni to'g'irlab olib, stanokka qo'yib turib, mana stanokni нормальный aylanganidan keyin buni kichkina сверло bilan, keyin ketidan katta сверло bilan teshib olamiz. Teshib olgandan keyin ichini расточка qilib turib, ichiga резьба sini ochib olamiz. Bu резьбовой соединение bo'lyapti. Соединение degani ulanish degani. Резьбовой ulanish. Резьба ni o'zi nimasini bilmayman lekin o'zbekchasi. Xullas, mana shunaqa materialim bor ekan. Bu шлица ni materiali, qattiqroq, нормальный material. Ertaga uyaltirib qo'ymaydigan material. Hani bo'lar bo'lmas materialdan yasab olsangiz, keyin ertaga gap tegib qolishi mumkin. Xullas, резьба sini ochdik. Mana buni ham резьба sini, uni ham, buni ham ochdik. Keyin buni qizdirib turib buraymiz endi. Chunki buralgandan keyin bu qotib qolishi kerak joyida. Yechilib ketmaydigan bo'lib turib, mana газовой ni olib turib, газовой bilan burab oldim. Центровка ga qo'yib turib, ustini ham точить qilib oldik. Mana чистота ni ko'ryapsiz. Keyin Mahmud akamga berdik. Mahmud akam buni шлица sini ochyapti. Шлица si ham zo'r chiqdi, chiki-piki degandek bo'lib. Xullas, Xudo xohlasa ishlab beradi. Pokistonliklarga o'xshagan bo'lsa bitta like, bu o'xshamagan bo'lsa kommentariyga yozib qo'yasizlar.